Salom, dasturlashga xush kelibsiz. Agar siz ilgari hech qachon dasturlashni o'rganmagan bo'lsangiz, sizga dasturlashdan qayerlarda foydalanish mumkinligi qiziq bo'lishi mumkin. Yaxshi, biz dastur yozayotganimizda kompyuterga ingliz tilining g'alati ko'rinishiga ega bo'lgan buyruqlar to'plamini beramiz. Siz kompyuterga barcha buyrug'ingizni eshitib, hamma aytganlaringizni qiladigan juda aqlli it sifatida qarashingiz mumkin. Xo'sh, dasturlashning qanday foydali tomonlari bor? Bu aslida siz nimani foydali deb bilishingizga bog'liq. Chunki ma'lum bo'lishicha, dasturlashni deyarli istalgan narsada qo'llashingiz mumkin. Dasturlar bemorlarga g'amxo'rlik qiladigan robotlarni, bundan tashqari Mars atrofida aylanib, uning yuzasidan suv qidiruvchi mening sevimli robotlarimni ham boshqaradi. Dasturlar o'z-o'zini boshqaruvchi avtomobillarga ham qayerga burilishini aytadi. Bu juda muhim. Dasturlash tibbiyot bilan bog'liq ulkan axborotlarni qayta ishlab, shifokorlarga kasalliklarni davolashda ko'maklashadi. Dasturlar Doodle Jump, Angry Birds, Minecraft kabi juda qiziqarli o'yin bo'la oladi. Dasturlar Pixarga ularning aql bovar qilmas 3D animatsiyali filmlarini, shuningdek Harry Potter kabi filmlarga qoyilmaqom maxsus effektlar bilan yordam beradi. Eng yoqtirgan filmingiz qaysi? Garo o'ynashim mumkin, uni yaratishda kompyuter qandaydir yordam bergan. Google xaritalar, Wikipedia, YouTube kabi siz har kuni har joyda foydalanadigan saytlar, ilovalar va albatta hozir foydalanayotgan Khan Academy'ning ortida ham dasturlar yotadi. Khan Academy'da siz JavaScript'da suratlar, animatsiyalar va o'yin dasturlarini yozishni o'rganasiz va bu siz tasavvur qilgan barcha narsalarni yaratishda yaxshi qadam bo'ladi. Bilaman, qanday qilib surat chizish dasturi robotlar yoki kasalliklarni davolash dasturlari bilan bog'liqligini tushunish qiyin bo'lishi mumkin. Lekin xohishoning, xoh yo'q, deyarli har bir dasturchi, har bir dasturda bir xil asosiy tushunchalardan foydalanadi. Siz JavaScriptda dasturlashni o'rganganingizdan so'ng, siz boshqa dasturlash tillarini ancha oson o'rgana olasiz. Hozir esa shunchaki davom etishingiz kerak.